xabaringiz bor kuni kecha prezidentimizning oila va xotin qizlarni tizimli qo'llab quvvatlashga doir ishlarni yanada jadallashtirish chora tadbirlar to'g'risidagi farmoni qabul qilindi farmonda opa singillarimizni ijtimoiy himoya qilish yolg'iz ayollarni har tomonlama qo'llab quvvatlash jumladan aliment undirish borasida ham qator yangiliklar kiritilishi ko'zda tutilgan xo'sh ushbu yangiliklar nimadan iborat bo'ladi bunday huquqiy choralarning kiritilishi aliment to'lashdan bo'yin tovlash holatlariga chek qo'ya oladimi lobar po'latova mavzuni davom ettiradi barchamizga ma'lum farzandlarga aliment to'lashda doimo sobiq turmush o'rtoqlar orasida turli kelishmovchiliklar bo'lib kelgan aliment to'lash mas'uliyati ko'p hollarda otaga yuklangan bo'lib ular turli sabablar bilan bu majburiyatni bajarmay kelganliklariga ge ham tez tez guvoh bo'lamiz bir necha bor qarzdor ogohlantirilganliga qaramasdan ikki ming yanvar oyidan boshlab hozirgi kunga qadar aliment pullarini to'lamasdan kelmoqda hozirgi kunda aliment qarzdorligi yigirma million besh yuz uch ming bir yuz o'n besh so'mni tashkil etadi ko'rib turganingizdek birgina bugun ya'ni o'n birinchi martning o'zida jinoyat ishlari bo'yicha mirzo ulug'bek tuman sudida aynan aliment undiruvi bilan bog'liq qator ma'muriy ishlar ko'rib chiqildi ikki yinga yaqin to'laolmadim oilaviy sharoitim bo'lmadi ishsizlik bo'lib qoldi undan buo muhlat bersanglar xudo xohlasa hammasini qoplashga harakat <laughs> qilaman aliment to'lamayotganimni sababi ishsiz edim yaqinda ishga kirdim undan no oldin borada qisma qisma uch yuz ming to'rt yuz ming qilib berib yurdim yurdimqarzneh pul odi o'ttiz olti million otalarning o'z bolalari uchun nega vaqtida aliment to'lamaganliklari haqidagi sabablar turlicha ammo oqibat ayon bundan esa farzandlar aziyat chekadi moddiy yetishmovchilik ularning ta'minotiga ta'sir qiladi albatta shu bois yildan yilga aliment to'lamay yurgan shaxslarga nisbatan jazo choralari kuchaytirilmoqda davlatimiz rahbarining oila va xotin qizlarni tizimli qo'llab quvvatlashga doir ishlarni yanada jadallashtirish chora tadbirlari to'g'risidagi farmoniga ko'ra aliment to'lovchining boshqa qarzdorligi bo'l qarzdordan undirilgan mablag'lar aliment to'lovlari bo'yicha qarzdorlik to'liq qoplangandan so'ng boshqa qarzlariga o'tkaziladi farmonga muvofiq alimentdan qarzdor bo'lgan shaxslarni qarzdorliklarni to'liq bartaraf etmagunlariga qadar haydovchilik huquqlaridan mahrum qilish nazarda tutilgan o'ylaymanki bu judayam ta'sirchan chora chunki ko'pchilik qarzdorlarimiz rasmiy ish joyiga ega emasliklarini bahona qilib aliment to'lovlaridan qochib yuradilar va o'zlari esa ko'chada misol uchun taksichi qilib yurishlari <laughs> mumkin ya'ni bu chora qazdorlarni to'g'ridan to'g'ri hamyonlariga ta'sir ko'rsatadi demak huquqlaridan mahrum qilingan bo'lsalar tegishli tartibda demak agarda haydovchilik huquqi mahrum qilingan shaxs bilasiz haydovchilik bilan shug'ullansa unga nisbatan jarima miqdorlari juda judayam katta o'ylaymanki bu chora o'zini ta'sirini ko'rsatadi effektini beradi bundan tashqari aliment to'lovidan qarzi bo'lgan shaxslarga demak to'lovni to'lagunga qadar ma'lum muddat davlatni litsenziya beruvchi yoki ruxsat beruvchi davlat xizmatlarini ko'rsatishini ham nazarda tutilgan sud qaroriga asosan alimentdan qarzdorligi bor shaxslarga o'n besh sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi ammo hozirda aynan shu kabi qilmish sabab qidiruvda bo'lganlar ham bor bilamizki ko'pchilik qarzdorlarimiz aliment to'lovlaridan qochib yo bo'lmasa davlat ijrochisini aliment to'lamaganli uchun ko'radigan choralaridan qochib berkinib yurishadi va hozirgi kunda qidiruvga e'lon qilingan va bu o'z navbatida aliment ta'minotini ortga surilishiga voyaga yetmagan farzandlarni ta'minoti kesilishiga olib keladi chunki demak qidiruv e'lon qilingan qarzdorlarimiz topilgunlariga qadar u o'z o'zidan ijro harakatlari to'xtab qoladi va mana shu masalani yana ham demak tizimli Uh, yechish maqsadida yana bir qo'shimcha kiritilgan ya'ni qidiruvda bo'lgan shaxslarni majburiy ijro byurosining veb saytlarida shuningdek ommaviy uh, axborot vositalarida ularning to'liq ma'lumotlari demak bu ma'lumotlarga uh, fotosuratlar oxirgi yashash manzillari va mana shu qarzdorlarni topishga yordam berishi mumkin bo'lgan boshqa ma'lumotlarni saytlarda muntazam e'lon qilib borish va mana shu platformalar orqali bu yoki uh, demak veb sayt yo televideniya bo'ladigan bo'lsa demak qarzdorlar haqida ma'lumotga ega bo'lgan fuqarolarga mana shu ma'lumotlarni yetkazish imkoniyatini yaratilgan bir tizim ishga tushirishi nazarda tutilgan o'ylaymanki judayam bizni ishimizga foyda beradi